Assalomu alaykum barcha-barchaga. Bugungi videoda xudo xolisa ko'pchilik mendan so'ragan savolga javob bermoqchiman. Yozgich informatsiya beraman. Ya'ni Yevropaga, Gollandiyaga qanaqa qilib o'qigani yoki ishlagani kelsak bo'ladi deb ko'p so'rashadi. Kommentda so'rashyapti, boshqa o'zimga yozishyapti Instagramdan. Shuning uchun ko'pchilikni shu talabini hurmat qilib inobatga olgan holda shu video chiqarish qaror qildim. Xudo xolisa bugun yozgich bo'lsa informatsiya berib o'taman. Gollandiyaga qanaqa qilib kelsak bo'ladi? Gollandiyaga uch xil yo'li bor kelishi, ya'ni turist bo'lib kelsanglar bo'ladi, yoki student bo'lib, yoki ishlagani kelsanglar bo'ladi. Xo'p, qanaqa bo'ladi? Turist bo'lib kelsanglar, endi bu hamma biladi, turist bo'lib kelish qanaqaligini, bungacha to'xtalib o'tirmayman. Eng qizig'i student yoki ishchi bo'lib kelish. Student bo'lib keladigan bo'lsanglar, men o'zim Cherez agentstva kelganman, to'g'risi yaqin agentstva akalarim bor, Skandar akam, Bahodir akam. O'shalar yordami orqali mashdi. Nima deydi, o'qib ishlab yuribmiz, xudoga shukr. Cherez agentstva kelsanglar bo'ladi. Agar ular bilan qanaqa bog'lanmoqchi bo'lsanglar, menga bemalol yozaveringlar, shu agentstvaning nomerlari, informatsiya hammasini o'zim boshlanishda beraman. Keyin ularga aloqaga chiqib yana ham ko'proq informatsiya olsanglar bo'ladi. Qanaqa o'sha student dokumentatsiyalar, boshqa masalalarda. Xo'p, ikkinchisi ishchi viza. Ishchi viza Gollandiyaga O'zbekistonga qilib beradigan hech kimmi, to'g'risi bilmayman. Masalan, qanaqadir kompaniyani yo boshqani qana bitta yo'li bor. Endi agar siz haqiqatdan kerakli kadr bo'lsangiz, bu yoqdagi gollandiyaliklar uchun haqiqatdan kerakli kadr bo'lsangiz, masalan, CV'laringizni yuborib, yo mana shunaqa yutuqlarga erishganman, mana ishga olinglar deb ana qilsangiz, ular masalan sizga da bizga kerakli kadr ekansan deb viza qilib berishi mumkin. Bu bitta yo'li. Yana bitta yo'li bor, ishchi viza bilan kelish Yevropaga, Gollandiyaga emas, Yevropaga. Agar qaysi Yevropa davlatiga bilmoqchi bo'lsanglar, o'sha Instagramimga yoki kommentariyada yozib qoldiringlar. O'sha videoning tagida o'z Instagramim, hamma Telegram, hamma informatsiyalarim bo'ladi. O'sha yerdan qarab turib yozib yuborsanglar, men sizga to'liqroq tushuntirib beraman.